O'zidan intervyu olamiz. Sardor Gangster или Munisa Rizayeva? Sardor. Sardor Gangster. Shokirni orqasidan olamiz. Shokirjon, Munisa Rizayeva, Sardor Gangster. Sardor. O'zimni olaman. Botir Qodirov, Sardor Gangster. Botir Qodirov akam, endi Sardor do'stim. Kimni tanlasam, Nurbek? Ha? Akamni tanlaymi, Sardor tanlaymi? Akangiz. Ey, so'kinmi? Ey, Botir akam haqida bilib, пиздец so'kinib tashlayapsizmi? Bilib, vo, Botir Qodirov, Andijonlik Sherali Jo'rayev o'g'li haqida so'kinyapsizmi siz? So'kingan. Meni akam haqida va Yulduz Usmonovani jiyani haqida so'kinyapsizmi? Bilib, mayli, endi so'kinganligi uchun akajon uzr so'raymiz. Sardor Gangster endi do'stim. Endi yana bir odamdan so'raymiz. Aka, assalomu alaykum. Sizga bitta savolimiz bor edi. Yulduz Usmonova или Sardor Gangster? Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Ha, mana u ko'tlar sizni tanlashdi-ku. Endi Mana u. Endi primadonnani aytyapsiz. Munisa Rizayevami, Sardor Gangstermisi? Sardor Gangster. Любовь. Ha, primadonna. Primadonna. Sizlar o'z fikrlaringni bildiringlar.